Dasturimiz davom etadi. 2021 yilning 1-avgust kuni Navoiy viloyati Nabuxor tumani Kelachi mahallasida sodir bo'lgan mudhish hodisa hammani birdek larzaga solgan edi. Gap shundaki, o'shanda ikki bolaning onasi bo'lgan ayol turmush o'rtog'ini farzandlarining otasini bolta bilan chopib o'ldirgan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Konomex tuman sudi tomonidan aybdorga sud hukmi o'qildi. Keksalar nonsiz uy bo'lar, janjalsiz uy bo'lmaydi deyshada. Dar haqiqat, oilaviy munosabatlarda yaxshi yomon gaplar bo'lishi mumkin, ammo nikoh muqaddas hisoblangan. Bolalarning taqdiri uylangan xonadonda bu janjallar do'kar ro'molning qurishidek osongina murossaga aylanadi. Ikki nafar voyaga yetmagan go'dak tarbiyalanayotgan oiladagi kelishmovchilik afsuski bunday yakun topmadi. O'zaro mojarodan g'azablangan ayol uxlab yotgan yostiqdoshining bo'yniga bolta bilan urganida, hatto dadasining bag'rida beozorgina orom olayotgan o'g'ilchasini ham uylamadi. Aslida Omonatjon birinchi zarbadayoq taslim bo'lgan edi. Ammo g'azabdan ko'zi qonga to'lgan ayol tanaga yana 13 marta bolta urdi. Keyin esa go'yo hech narsa bo'lmagandek, tanasiga qon sachragan o'g'lini yuvintirib, ota uyiga yo'l oldi. Ketar chog'ida jinoyat izini yashirish uchun kelin bo'lib tushgan xonadoniga o't qo'yishni ham unutmadi. Ammo u uylaganidek bo'lmadi. Hovli joy tutunga to'lsa-da, yonib kul bo'lmadi. Nimaga? Nimaga endi? Bizlerde balamızda mahrum kılardı. Cüda azap, azap görgen bugün tadır diyen bunda kılıçka hakkı yok ki. Karat durup sizlerde onlar bizde kança yalan yapıdık. Ötken su prosesleri hamma yapları yalgan idi ki. Hani miliselerde üçütte durmasa ağır şikas itkizgen bunu. Oğlum yok. Mahallede yok. Fakat ağızaki gelişme öçelikler bu genlere şu gelinimde etkendi kına genlige, yap kaytar genlige kaynasına uman bir tenge olmasıdı. Ama ben hımayım ki alıp yürüdüm ki gelin. Jinoyat ishlari bo'yicha Konomex tuman sudi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi tegishli bandlari bilan ochilgan jinoiy ishni ko'rib chiqdi. Sud majlisida farzand tog'ida ezilgan ota va onaning ohzoridan ezilgan qalblar jinoyat tafsilotlarini eshitganda larzaga keldi. O'z farzandlari otasining qotili bo'lgan ayol esa turmush o'rtog'ini yaxshi ko'rganini aytib, o'ziga yengillik berilishini so'radi. Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesim 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilansin.